zamondan chiqyapmiz deyishsa, har bitta molga bittadan like bosib obuna bo'lsa 500 mingdan bonus bo'ladi. Mana shved originallari 10 milliondan boshlanadi. Assalomu alaykum chorvadoq aka ukalar hamda bizni uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan qadrli aka ukalar. Xudo xolasa akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. Inshaalloh akalar, bugungi anaqa buqachani puli arzonlaridan, sifatlilardan yetib kelgan ekan akalar, bularni qo'ldan kelgancha akalar narx-navolarni yoritib beramiz. 2026-yil 13-iyul akalar, hop, dushanba kunidan turibmiz agar kechki dasturlarimizga agar mana shunaqa aypalonlarni yetib kelgan ekan, bularni hammasini agar qo'ldan kelgancha narx-navolarni yoritib beramiz. Hop, izimizdan yuzlanamiz. Assalomu keldingizmi? Assalomu alaykum obunachilar. Bittadan like bosib videoni oxirigacha ko'ringlar. 10 million so'mga ham buqa chiqarib beramiz. Telefon qilsin, buqa olaman degan odam telefon qilaveradi. Ay, Mana ay, 25 boshmi, 30 bosh molimiz bor. Hammasi ko'chati bo'ladigan narsalar. Son necha bosh yetib keldi? 25 boshda. 25 bosh. Xudo xolasa bularni qo'ldan kelgancha narx-navoni yoritib beramiz, a? Videoni oxirigacha ko'rishsin, hammasi. Agar videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, maksimal поделиться qilib turasizlar. Hammasini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz akalar. Bu birinchisiga. Mana shu 1.15 dan boshlanadi bu. Hop, mana aka. Birinchisiga mana. Buqani sfer sort idealdan, oyoq qo'llari baquvvatidan ekan, a? Bularning yosh oyligi qanaqa ekan? 7-8 oylik. 7-8 oylik akalar. Bo'y bastlarni o'lchadingmi? 1.15 dan boshlanadi mana shu kattasi. Aka, 1.15 dan boshlanadi. Berkisi. Nechtani qo'yib beramiz jigar endi? 5 tani bitta qo'yamiz. 5 ga 6 tani, 6 tani. Oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat. 6 tasini bitta qo'yib berilar ekan, akalar, xudo xolasa. Buni bo'yin sohalarga akalar ahamiyat berasizlar. O'ta kelishgan bu qo'ygan. 6-7 oylikmi yosh oyligi? 6-7 oylik mana shu kattalar. Ha, bo'pti. Ikkinchisiga akalar. Mana mana shu toza shved ekan. Toza shved originaldan ekan akalar. Oyoq qo'llari, kalla boshlariga. Oq tumshuq ekan, ha? Quloq Xudo oq xohlasa. tumshug'idan. Ya sfer sortlari ideal ekan. Oyoq qo'li ham o'ta baquvvat mana shu. Yedishlasini o'tdimi? Yebichini sinadik, yana bir hafta sinab olishadi. Yana bir hafta xudo xolasa agar xotirjam sinab olaverasizlar. Mana akalar. Mana mana uchinchisi. Uchinchisiga akalar. Kalla boshlariga akalar. Gibrididan ekan, ha? Britidan bu ham. 5 qashqa. To'rtinchisiga. Birinchisi. O'ta boshqacha narsa ekan, ha, bu ham, ha? Ay, xudo. O'zini maqtaydi. Mana akalar. Buni sifat sortiga pul berasizlar. Tozasidan mana yelkalari ham o'ta. Katta buqani videoni berib, ha? Oyoq qo'li ham toza istagan Mana akalar, oyoq qo'llari akalar. Istagan tuyoq. Baqa-baqalarga ahamiyat berasizlar akalar. U bo'yindan tortib ketgan, bo'yindan tortib, u pastgacha akalar. O'zini o'zi maqtaydi. Buqa akalar. Ham bir qarich. Ortiqcha maqtash kerak, o'zini o'zi maqtayapti akalar. Kallalari ham chiroyli ekan. O'zi tug'ib beradi videoga. Вообще ideal narsa ekan bu. Mana mana shu birinchisi. To'rttasini birga qo'yib beramizmi ya? 6 tani. 6 tanimi? Ay gap yo'q. Peshonasida kichkina qashqasi ham bor ekan. O beli ham ancha ellik ekan, ha? Beli ham 1.5 qarich kelaveradi. Ammo mana o'ta baquvvat ungan. Ya videoda qanaqa chiqyapti bilmadik, lekin o'ta sifat sorti idealdan ekan. Xudo xolasa bittadan like bosib, oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Beshinchisiga, ha? Beshinchisi ham o'sha bilan bir xil. Mana akalar, bir xil ekan. Birga bir o'shani. Mana Bu ham mana oq quloq oq tumshuq. Oq quloq, oq Kallalari tumshuq ham akalar. dumaloq. Kallalari ham dumaloq xudo xolasa. Birortasini shoxi o'sib qolmagan. Mana akalar, oyoq qo'llari akalar, sifat sortlari idealdan ekan akalar. Bulardan 5 oylik 6 oylik plyus, ha? Mana shu eng kichkinasi 5 oy plyusga olishaveradi. 5 oydan 7-8 oygacha. Bo'ylari nechidan nechagacha edi? Biri 10 dan, biri 15 gacha olishsin. Biri 10 dan, biri 15 gacha. Biri 5 plyusga ham olishaversin. Bo'yiga tortishilmaydi, bunaqa bo'lib qoladi. Sifat sortiga gaplashiladi. Pul. 6 tasini bir yerga qo'yib beramizmi? Oltitani bir joyga. Yedishlasini o'tdi. Chorva obunachilariga. Chorva zamondan chiqyapman desa qo'lni beringchi. 6 tani bir joyga tortishmaysizmi bo'ladi. Qarang. Yarim yardi keragi yo'q. Bunga muncha o'tib beriladi. Bunga 20 millionmi? Ha, 20 nima 19 8 dan berilsin. 19 million 800. Barakasini bersa kelar. Bir joyga olishsin yana o'tib beradi. 19 million 800 ming so'mdan kelar. Yana kamiga heriga yana o'tib beriladi akalar. Aytilayotgan narxlar muhim emas. Hech kim aytganiga sotmagan. Ozroq kami bor. Bittadan telefonni qilasiz akalar. Ononi ya boshidagini tanlab olamiz deyishsa 20 ni ustida. Yakkalab kelishamiz, zing bo'ldi. Yakkalabga kelishamiz. Agar minusiga ham chiqarib beramiz, plusiga ham chiqarib Minusiga ham, beramiz. Plusiga ham chiqadi. Mana Gap buni yo'q. Minus bo'ladi masalan. Minusiga ham bor, plusiga ham bor. Xudo xolasa kelishiladi. Bitmagan ishni o'zi yo'q akalar. Toza Eston. Eston zo'rdan kiramiz agar. Zvochkasi o'zi bilan. Badallari zo'r ekan aka. O'smaydi shoqi. Shoq zavodskiy to'qolmaydi akalar. Jicha chiqqan o'zi mashina bo'lib qolib ketadi akalar. Sifat sortlari вообще zo'r ekan mana akalar. Mana ikkitasidan. Bu birinchisi. Hop, Toza Eston. mana birinchisi. Oq tumshuq. O'ta uzun narsa ekan ha shu ham. Ha. Badallari dahshat ekan akalar. Mana yerda bitta. Ikkinchi oyoq, ana shuni beshinchi. Вообще ideal narsa ekan u ham. Kallani qarang, kichkinaligini. Kallani ko'ring akalar. Dumaloq kalla ekan ha bu. Zvochkasi o'zi bilan buni ham. Zvochkasi o'zi bilan Dumaloq akalar. to'rtburchak kallasini. Baqa-baqalari ham akalar. Endi chiqdi. Enasini tagida yurgan buzov. Ha, sutga to'ygan ekan-da. Sutga to'yganidan. Yera sutga to'ygandan kerak ham xudo xolasa. Sifatni ko'ringlar, sifat. Ko'chatidan. Sifatni o'zi akalar. Baqa-baqalari ham вообще kelishgan narsa ekan akalar bulardan. Buni ham o'mganlar to'g'ri kelishgan. Xudo xolasa narxlari ham arzon bo'ladi ha. Nechtasini qo'yib beramiz? Shunda 6 tani bitta, 5 tani bitta qo'yamiz. 5 tasini bitta qilib qo'yib beriladi akalar xudo xolasa. Bu birinchisi-da. Ikkinchisi bo'lyapti. Yo'q, mana chapdan ikkinchisiga yetib keldik. Ikki mashinang nechinchi bitta? Yo'q, smetalga. Smetalga gibrid. Shivit. Oyoqlari ham вообще boshqacha mana akalar. Korpusini ko'rsating mana. Oq palaslari ham, korpus akalar rahmat berasizlar. Вообще boshqacha narsa ekan ha. Smetalga shvetmi? Smetalga shved gibrid bunisi ham. Mana akalar. Buni qallaqaylar o'xshab ketar ekan ha. Xudo xolasa akalar. Smetalga tortgan buqa. O'ta sifat narsa ekan bu. Mana shoxini ko'rsating. Mana akalar shoxi. Hali Qotmagan hali. Umuman qotmagan. Endi Tumshuqlari ham chiqadi. pushti tumshuq akalar. Kallalar shvedga tortgan, mana korpus smetalga tortgan. Ammo badan zo'r ekan ha. Videoda qanaqa chiqyapti bilmadim akalar. Iloji bo'lsa tepasiga kelib ko'rib bosalaring akalar. Yelkalari ham ancha elli narsa ekan, xudo xolasa. Qo'li ham o'ta baquvvat. O'ta chiroyli narsalar ekan, xudo xolasa akalar. Juda sifatsiz yo'q. Xudo xolasa hammasi sifatli, sortli, puliga yarasha akalar. Mana shu uchinchisi bo'lyapti. Tomda tarasha puliga yarasha deydi-yu, ha. To'rtinchisi mana. To'rtinchisiga akalar mana. Qarg'ilda ham boshqachasidan ekan, ha. Bu ham вообще bo'lakcha buqa bo'ladi. Xudo xolasa kelajagi bor hammasini. Kelajagi zo'r bo'ladi, mana buqalar shular kelajagi yo'q, o'zi yo'q. Hammasi sifat sortlari akalar. Beshinchisi arg'amchiga Ideal tushmagan ahsan. ekan. Beshinchisi hammasi haligi. Yaylovda yurganda, ha. Endi shayga aka arg'amchiga tushdi. Bu beshinchisi bo'lyaptimi? Ha, beshinchisi. Mana akalar, beshinchisi. Bu ham sifat ekan akalar. Super. Mana aka. Yo'q. O'ta chiroyli narsa ekan bu. Bular yoshligini aytdingmi? 4 oy 5 oylik so'radi hammasini. 4 oy 5 oylik meshikdan boshlab ha. Ana shu qizildan Mana shu qizildan boshlab agar Hammasi bir xil. 4 oylik, 4,5 oylik plyusga olsin ha. Yoshlarini. 4 oydan 5 oygacha olishsin. Ha, 4 oydan 5 oygacha agar 4 ana. oy chiqsa kattasi 5 oy chiqsa. Bo'y bastlari 1.5 turadimi, undan biladimi? Bir real o'lchab qo'yingchi. 1.5 dan boshlanadi. Qani? Mana endi bu osilib turibdi, mana bilan teng mana shuni o'lchaylik. Mana akalar. Mana akalar, bo'ylari. 97 ni uryaptimi? 97 ga olishaversin, 98 97. chiqyapti. 95 plyusga olsan ham 95 plyus. Plyus minus hali. 95 dan 1.5 gacha. Ha, endi balandlari ham bor. Ana shu boshdagi Anaqa. 1.5, mana ham 1.5, mana 1.2. 95 dan 1.5 gacha akalar, xudo xolasa. 95 dan 1.5 gacha olishadi. Mana shu beshtasi bitta qo'yib beramizmi? Bir joyga mana ichida sifatlilari ham ketadi. Hop, 16 milliondan olishsa 15 million 900 dan berishadi. Yana kam. barakasini bersan kerak. Yana o'tib berasiz ha? Ichida mana tanlab olishsa 18 ga ham bera olmaymiz. Optimiga ana shunaqa narx aytilyapti. Shu narsa ketaveradi, bu ham 15 million 900 dan. Yakkalar dukkanlar kelar kelishiladi xudo xolasa. Beshtasini bir yerga bo'lsa, shu narxda ketaveradi. Qo'shadi. Kelishamiz. Keyingisiga olib boradi ekan ha. Mana akalar, вообще boshqacha narsa. Qonni ham o'ta chiqib ketib tushadi. Mana aka, yedishlari qanaqa edi deb so'ragan aka-ukalarimizga. Bir kiloga dan boshlanyapti. Hop, Mana ikkinchisi. ikkinchisiga shvedni вообще boshqachasi ekan aka mana. Oq quloq, oq tumshuq, tepasida palasalari bilan akalar. Ikkinchisiga, Uchinchisi mana. uchinchisiga aka. Qora panterasidan. Qop-qora Bu ham ekan. sifat o'ta zo'r. Tumshuqlari ham qora ekan ha. Tumshug'i ham qora. Mana akalar, uchinchisi. Uchta bo'ldi ha, xudo xolasa. Mana to'rtinchisi ham o'ta uzun narsa. To'rtinchisi. Shunaqa shqasi bor. Havas qilib boqishadi bularni. Bittadan like bosing degan belgisida. Bittadan like bosib qo'ysin buni bu xolaga. Bu 5-chisimi? Buni ham peshonasida qashqasi bor, 5-chisini. Agar oq quloq oq tumshug'idan. 5tasini qo'yib beramizmi buni ham? Bichar zo'r ekan. Hammasini bitta qo'yamiz. Mana 6-chisi. 6-chisiga. Bu ham mana shu boshidagi shvedlarni ukasi. Ha, to'g'ri. Katta bo'lsa o'shalar bilan bir xil bo'ladi. 4 oy 5 oy ozgina sababini qilib boqib, ozgina kepayini. Sababini qilishsin, mollar foyda qilaveradi. Agar ozgina kepakni yaratib tursangiz, inshaalloh aka baraka topasizlar. Xudo xolasa. Yaxshi baraka topishadi. Yaxshi niyatda olinglar akalar. Tepa berib tursin. Buni ham peshonasida kichkina qashqasi bor. Xudo xolasa faqat qashqarlar yig'ilgan ekan akalar bugungi. Endi bu ham o'shaligi. Mana bu 6-chisi bo'lyapti. 7-chisi ekan bu. Ko'ktoy. Mana akalar. Sho'q haligisi ham shoxi ham kichkinasi. Yosh oyliklari o'ta yosh. Yosh hali. 3 oylik plyusami? 3 oy, 4 oy plyus minus chiqaradi. 3 oy 4 oy akalar plyus minus. Orqa ko'rib sizlarga ahamiyat berasizlar. 4 sondan ekan. Bu 8-chisiga. Mana 8-chisi. Mana akalar 8-chisiga. Qonni o'ta zo'r chiqibdi buni ham. Yebichari zo'r degani bu. Yelkasi ham ancha 50 ekan, ha? Yelkalari ham 50. 9-chisiga akalar mana. Kalla boshlariga ahamiyat berasizlar. Kallasida. 10-chisi bu? Jigar. 9-chisi. 9-chisimi bu? Mana akalar, Essonni. Mayiklari ikkalasidan. Kichkina qashqachasi. Qashqachasidan. 9 tani bitta olishsin. 9 ta. Bir kishi olib maza qilib boqadi. Ichida kattasi ham kichigi ham yo'q. Hammasi standart. Standart akalar. 9 tasi bir yerga bo'lyapti. Yosh oylik 3 oylik plyusda. Bo'ylarini ko'rib qo'yaylikchi. 1.5 dan 1 metrdan boshlanuvdi. 94 chiqyapti. 94 dan 1.5 gachami? 94 dan 1 metrgacha. 94 dan 1 metrgacha ekan akalar. 9 tasi. 9 tasini bir yerga tortdim degan ukalarimizga. Hammasini bir yerga olishsin, Samarqandgacha dastlabkasi bor. Besplatmi? O'zbekiston bo'ylab bor, kelishiladi Samarqanddan. 9 tani bir joyga oldim deganga. 14 dan bo'laveradimi? 13 million 800 dan berasiz, yana o'tib berasiz, ha? Chorva zamonda obunachilarga 13 million. Barakasini bersin. Xudo xolasa, agar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Puli bo'shasa beramiz. Elda arzon bo'lyapti agar ancha. Xudo xolasa 13 milliondan topish olmaydi buni qabul qiladi. 13 milliondan bo'lyaptimi? 13 milliondan yana kam bor. Realmi? Qilishadi. Ay gap yo'q akalar. Endi oxirisiga akalar bonus qo'yamiz. Bonus ha, xudo xolasa. Narxi arzon edi. Skidka narxda. Skidka o'zi ham real skelet ekan. Xudo Bonus xolasa. bo'ladi bu. Bonus ha, yosh oylik 2 oylik ha. 2 oylikka olishaveradi. Ozgina mehr talab ekan akalar, xudo xolasa. Zo'r, kichkina enasini emib yurgan, yebichari zo'r lekin. Akalar. Enasini tagidan olib kelinganda, xudo xolasa. O't tashlab yeyapti, kepakni yeyapti. Tepaqda somon deyaveradi, mana shular bilan tepatini yeyapti. Hop, mol nimaiki yesa yeydi. Qancha qo'yayman uni? Bitta bonus bo'lsin. 11,5 12 qo'yishyapti so'ris ko'chada. Bu qancha ekan? Siz elda arzon bo'lishingiz kerak. Xunojim emas aka mana. Boyagi ikkalasidan. Narxida beraman. Qancha qo'y? O'zingiz aytingchi. Ancha 10,5 11 qo'yasizmi? Telefon Bir sensatsiya qilingchi. Bitta bonus. Qani? 10 million. Barakasini bersin aka. 10 million so'mga. 10 million. Yarim yarim emas. Xudo xolasa agar bittadan telefon qilib ishni bitiraverasizlar. Lekin narxlar real arzon bo'lyapti. Aytgan narxingizdan ham pastga qo'yib beryapman. Mana akalar, lekin arzon bo'ldi ancha. Asbobini olib qo'yishsin shunaqa. Chorva zamondan chiqyapman desa yana o'tib beriladi, ha? Yana xayri bor, chorva zamondan. 100 ming, 200 ming emas. Narman narman o'tib beriladi aka, xudo xolasa. Bitta xunojin ekan endi bu. Biri 15 ga olishaveradi mana ko'chatini. Ya biri 15 ga xunojinda. O'ta boshqachasidan ekan. Oq tumshuq ekan, ha? Oq quloq oq tumshuq, shved, toza. Shved aka, bahasi. Mana fermenni qulog'ida baldoq bor ekan. Fermenni ekan. Mana eski baldoq o'zi Targ'il taligilar bilan. Nima? O'sha kerakchi ballag'i. Baqa yuring sekin. Kichkina qashqasi bor mana, irim ekan. Irim ekan. Lekin sifat sortlari yaxshi ekan, ha? Ostlarini ham ko'rsatib Agar ostlari ham kerak mana. Oq yelin ekan, xudo xolasa. 4 yelim 4 joydan, oq yelimidan. Sirqigani zo'r bo'ladi. Bolani ham yaxshi beradi mana. Oyoq qo'llari katta-katta baquvvat ekan. Yosh oyligi buni qanaqa? Bir xil. 6 oylikka olishaveradi. 6 oylikda, xudo xolasa, lekin sifat sortlari Tagida yurgan mana shuni aytdim. emib yurgan. Enasini emib yurgan mana. Xudo xolasa. Narxini sensasiya qilingchi. O'sha novvoslar bilan bitta partiyadan kelgan. Hop, Mana shunaqa novvos bo'ladi. hop. Mana buni aytdim, bitta bonus bo'ladi, 14 million so'm kam bor. Ha, 13 bilan 8 yana o'tib beringchi. Telefon qilishadi, o'tib berasiz akalar. Xudo xolasa telefon qilasiz agar yana o'tib beriladi. Aytilayotgan Qo'llari ham istagan tuyog'im mana. aytilayotgan narxlar muhim emas, ha? Aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilishsin. Ishlaring bitadi, xudo xolasa aka mana. Oq tumshuq ekan akalar. Sifat sortlari yaxshi ekan. Juda kelishgan buzov. Siyir qilgani maza qilib siyir qilishadi. Seyir qilaman desa, xudo xolasa 3 oy 4 oy boqib, ha? Ya, 4 oy boqib, 5 oy boqsa ham uzoq akalar ancha o'sib oladi. Xudo xolasa xotirjam qochmanga tayyor bo'lib qoladi. Ha, kichkina narsa emas mana uni. Oyoq qo'llari. Videoda qanaqa chiqyapti bilmadik akalar. To'ng'izlar bilan bitta partiyada kelgan, zoti ham shular bilan bir xil toza shu. O'zing. Xudo. Aka bugunga shularmi endi, xudo xolasa. Bunga mana shular. Telefon qilib bittadan chorva zamonga like bosib obuna bo'lib qo'yishsa, narxlar вообще yengil qo'yilaveradi. Eldan arzon bo'ladi, ha? Yildan bozordan 500 ming 1 million arzon qo'yamiz. Telefon qilishsin. Hammasidan bor. Haligi tomda tarasha, puliga yarasha. Shunday. Shunday. Yerda yemga tayyorlari ham bor. Xudo xohlasa agar- Kichkinalik qiladi, puli yengilidan kerak deganlarga. Mana aka aloqaga chiqaverasiz. Yemga tayyorlardan ham bor. Undan biri 20 gacha bor ichkarida. Mana aka. Maza qilib yemlaydigan buqalar suyakli. Telefon qilsa, xudo xolasa videosini ham keladi tashlab beriladi. Artden syomkasini tashlab beramiz, yemga tayyordan kerak deganlarga. Xudo xohlasa agar Telefon qilishaversin. shu bilan videolarimizni agar yakunlasamiz, bittadan like bosib, maksimal nima deyilsa qilib turaverasizlar akalar.